Mamlakatimizda kasaba uyushmalari faoliyat tizimi tubdan takomillashmoqda. Barcha sohalarda faoliyat olib borayotgan xodimlar mehnatini qo'llab-quvvatlash, ularga sharoit hamda imkoniyatlar yaratish borasida muhim va amaliy ishlarga qo'l urilmoqda. Bugun qaysi jabha yoki yo'nalishni olib qaramang, kasaba uyushmalari faoliyati rolini ko'rmay qolmaysiz. Qashqadaryo viloyat kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmasining 8-chi konferensiyasida tizimda olib borilgan ishlar yuqoridan quyi bo'g'inga qadar ijtimoiy, iqtisodiy, moddiy, ma'naviy, huquqiy va ko'pgina yo'nalishlardagi olib borilgan ishlar sanab o'tildi. Qayd etish joiz, so'nggi yillarda kasaba uyushmalari tashkilotlarining tuzilma va faoliyatlari tubdan takomillashtirildi. Natijada xodimlarning ijtimoiy, iqtisodiy, huquq va manfaatlarga taalluqli bo'lgan normativ huquqiy hujjatlarni texnik jihatdan tartibga solish, uning ustidan keng jamoatchilik nazoratini o'rnatish borasida tizimli ishlarga qo'l urildi. Ayni paytda birlashma tarkibida bitta viloyat miqyosidagi, to'rtta tarmoq miqyosidagi birlashgan qo'mitalar, 51 ta shahar hamda tuman kengashlar va ularga qarashli 2860 ta boshlang'ich tashkilotlarda 505948 nafar kasaba uyushma a'zosi birlashgan. Konferensiyada viloyat hokimi Zoir Mirzayev so'zga chiqib, kasaba uyushmasi mamlakat jamoatchiligini boshqaradigan lokomotiv ekani, ajratilayotgan moddiy mablag'larning o'z egalariga vaqtida yetib borayotgani, bugun bu yo'nalish albatta ko'plarning ishonchini qozonib ulgurganini mamnuniyat bilan qayd etdi. Ilgari oylikka vznosdan pul tushirib yashasa bo'ldi edi. Bugun sizga mablag' ajratib berilgan, o'shani o'zlashtiring. İş o'rni qiling, odamlarga uy bering, ayollarni ish bilan ta'minlang, kam ta'minlangan ish bilan ta'minlang, ikkinchidan savobini oling degan narsa o'rtangiz qo'yilgan. Maydonda tashabbus ko'rsatish o'z yo'liga-ku, lekin muhtaram prezidentimiz qolaversa respublika federatsiyasini topshirig'ini bajarib, iblab yurgan odamga bugun rahmat deyish kerak. Ikkinchi masala juda hali narsa hozirgi jarayonda yangi O'zbekiston deb aytamizki, yangi O'zbekistonni yaratish oson, lekin uni tagida hamma bilan barobar bo'lib O'zbekiston o'zini haqqini, o'rnini tortib olishda xalqaro tashkilotlar bilan bo'ladigan muzokaralardagi kurashlar yoki aytaylik tortishuvlarda mamlakatni o'zini o'rni ko'rsatish ham katta qahramonlik kerak bo'ladigan bo'lsa, bilim malakan taraflar. Mana shu o'rinda xalqaro mehnat tashkiloti bilan bo'layotgan vaziyat, xalqaro O'zbekistonda majburiy mehnat yoki bolalar mehnatini chiqarib tashlagan taqdirda ham ishonmaydigan ko'z bilan qaradiganlar soni qancha bo'ldiki, bugun Xudoga ming marta shukr. Mana shu narsa o'zini sekin-sekin va kecha chiqyaptiki, xalqaro katta-katta davlatlarda sudga kiritilgan da'vo arizasi rad qilindi. Buni tagida nima bor? Buni tagida faqatgina mana shu bir marotaba oxirgi 4 yilda ketma-ket olib borilgan muzokaralarda qo'lga kiritilgan muvaffaqiyat. Shuningdek, viloyat kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmasi raisi sifatida bir necha yillar ishlab kelgan. O'zining tashkilotchilik va tashabbuskorligi, viloyatdagi ko'pgina o'zgarish va yangilanishlarda bosh-qosh bo'lgan inson Eson Rajabovni tantana bilan kuzatish marosimi ham mazkur konferensiyadan joy oldi. Eson Rajabov o'rniga sohada 27 yildan buyon samarali faoliyat yuritib kelgan Baxtiyor Jo'rayev viloyat kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmasi raisi etib tayinlandi. Birlashmaning yangi raisi konferensiyada so'zga chiqib, uyushma faoliyatining ravnaq topishida qator istiqbolli ishlarni olib borishini ta'kidladi. Yakunda rejadagi qilinishi kerak bo'lgan muhim vazifalar belgilab olindi.